بسم الله الرحمن الرحيم. أهمية تمييز التراكيب تركيبلرنين أجاتشن أهمية. يعني بر جاب كيلد أنا شو جابت بر اسم كيلد يوكي فيل كيلد أنا راف أقلادم يوكي ناسب أقلادم يوكي جار أقلادم مانا شنو بز بلشمز كيرك شنو قايدالرن بلب أجرتب آلشمز كيرك مانا شنو مخملغي ديابتلر. خب لكل نوع من هذه التغيرات مواضع لو وقع في غيرها يعد خطأ. هاب هاربر ترنين يعني أزغارشلردagi هاربر تر üçün özünü ornu var deyaptılar. Yani bir gap keldi ana şu gapta deyaptılar. Öz qaydası var, öz ornu var. Qachon raf, qachon nasb, qachon jar oqiladi. Ani endi la waqa fi ghayriha ani endi öz ornidan boshqa o'rinda sodir bo'lib qolsa ya'ni raf o'qish kerak bo'ladigan o'rinni nasb o'qib qo'ysiz. Nasb o'qish kerak bo'ladigan o'rinni jar o'qib qo'ysiz, nima bo'ladi? Yu'addu xato'an, xato hisoblanadi. Demak, nima qilishimiz kerak? Mana aytadilar, fayalzamuna li ajli an naslama min al-khata'i wa yakuna nutquna sahihan an na'rifa fi ayyi. Ha, shu yerda fi ayyi. Fi ayyi tarkibin yakunu al-fi'lu marfu'an. أو منصوبا أو مجزوما وفي أي تركيب يكون الاسم مرفوعا أو منصوبا أو مجزوما. بيرد مجزوما بوقت مجرورا بولش كيرك. تغليمزه مجرورا. شنو يجون باب عربي متنك خريسلا مجرورا بولت. خب خب هربر تركيبني يعني هربر تركيبنا da o'zgarishlar bo'ladi. Ana shu o'zgarishlarni o'zini o'rni bor. Qachon raf, qachonki nasb, qachonki jar o'qiladi. Agar o'rinlarini almashtirib qo'ysangiz, deyaptilar, xato hisoblanadi, deyaptilar. Ana endi nima qilishimiz kerak degan savolga aytaptilarki, bizga endi kerak bo'ladi mana shu xatodan salomat qolishimiz uchun va bizning nutqimiz, so'zlashimiz to'g'ri bo'lishi uchun, deyaptilar. Qaysi tarkibda fe'l raf o'qiladi? Yoki nasb o'qiladi, yoki majzum o'qiladi, yoki qaysi tarkibda ism raf o'qiladi, yoki nasb yoki majrur o'qilishini an-na'ifa biz bilishimiz yalzamuna bizga kerakdir, deyaptilar. Xo'p, tushunarli bo'ldi. Bugungi darsimiz bir gap keldi. Ana shu gapda ismmi, fe'lmi, qachon raf o'qiladi, qachon nasb o'qiladi, qachon jar, qachonki jazm o'qiladi. Shuni bilib olishimiz kerak. Buni bilishimiz uchun, deyaptilar, qoidalar, o'zini usullari bor, deyaptilar. Xo'p, mana bir misolni keltiradilar. Nasma'u minan nasi kalimata aliyun. Masalan, taratan marfu'atan va taratan mansubatan va taratan majruratan fa yaquluna aliyun shuja'un. إن عليا فصيح لعلي أولاد بررة. İnsanlardan biz masalan deyaptilar. İnsanlardan Ali so'zini biz ba'zida raf holatda eshitamiz. Mana Aliyun marfu holatda eshitamiz. Ba'zida esa Aliyan qilib mansub holatda eshitamiz. Ba'zida esa Aliyin qilib majrur holatda eshitamiz. Va mana aytadilarki aliyun shujaun, ali shijoatlidir. Mana bu yerda tarkibda aliyunda raf marfu bo'lib turibdi. Ali so'z, ali shijoatlidir. Inna aliyan fasihun, albatta ali fasohatlidir. Mana bu yerda ali bu tarkibda aliyan mansub bo'lib turibdi. Mana keyingisi li aliyin tangin qilamiz shuni. Li aliyin. Li aliyin avladun bararatun. Mana alining yaxshi bolalari bor. Mana ko'rib turibmiz. Birinchi tarkibda mana marfu holatda, ikkinchi tarkibda esa nasb holatda, uchinchisida esa jar holatda. Ha, turibdi. Buni qanday bilamiz deysa, o'zining qoidasi bor. Xo'p, fahal raf'u kalimati aliyin fi at-tarakib al-awwali wa nasbuha fi ath-thani wa jarruha fi ath-thalisi amrun muta'ayyinun ala man yuridu an yakuna kalamuhu sahihan. Ana endi birinchi tarkibda, ya'ni mana buni nazarda tutyaptilar. Birinchi tarkibda ali so'zining raf bo'lishi. Ikkinchisi esa mana nasb bo'lishi. Uchinchisi esa mana jar holatda bo'lishi. Bu uning so'zi to'g'ri bo'lishligini xohlagan kishi uchun tayin qilingan ishmi? Tayin qilingan ishmi, deyaptilar. Ya'ni buni o'zining qoidasi bor. Ana shu qoidasiga binoan buni raf o'qildi, buni nasb o'qildi, buni esa jar o'qildi. Ana shu qoidaga binoan o'qilish kerakmi yoki o'zicha o'qib ketaveradimi, deyaptilar.
uning so'zi durust bo'lishini xohlagan kishi uchun tayin qilingan ishmi, shuni raf bo'lishi, nasb bo'lishi, jar bo'lishi? Al javob na'am. Ha deyaptilar. Javob ha. Tayin qilingan ishdir deyaptilar. Buni raf o'qishligi, buni nasb o'qilishligi, buni jar o'qilishligining o'zini qoidasi, tayin qilingan ishdir. O'zicha o'qib ketavermaydi. Agar o'qisa nima bo'ladi? Yu'addu xato'an. Xato hisoblanadi. Xo'p. Va man yantiqu bi-g'ayri zalika yakun muxti'an. Mana aytayaptilar. Ani endi kim mana shundan o'zgacha o'qib qo'ysa, nutq qilib qo'ysa, gapirib qo'ysa, u xatokor hisoblanadi. Xatokor bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda aliyan shuja'un, mana bu yerda aliyun fasihun, mana bu yerda esa li aliyan avladun bararatun qilib o'qib qo'ysa, yakuni muxtiyan, xatokor bo'ladi deyaptilar. Va kalamuhu mukhalifan li lug'atil arabi. Va uning so'zi deyaptilar, arab tiliga zid bo'ladi. Lug'atil qur'oni sharif. Sharif, Qur'on sharif lug'atiga zid bo'ladi, wal ahadis va hadislarga zid bo'ladi, wal kutubis sahihati va sahih kitoblarga va kalamil fusahai va fasohatli kishilarning so'zlariga nima bo'ladi? Muxolifan zid bo'ladi. Xato bo'ladi uni so'zi demoqchilar. Fa kullu kalimati min al kalimati al mu'rabati yata'ayyanu raf'uha fi mawadi'a makhsusatin. Ani endi mu'rab bo'lgani, kalima ikki qismga bo'linar edi. Mu'rab mabni. Ana shu mu'rab nima edi? I'roblanadigan. Ya'ni oxirning harakati o'zgarib turadi. Orqasidagi omillar sababchi bo'lgan kalimalarga qarab, ana shu mu'rab so'zlarining har bir so'zining raf bo'lishi xos o'rinlarda tayin qilingandir. Ha? Raf o'qilishi, ya'ni mu'rab so'zlarining raf o'qilishini o'zining xos o'rinlari bor, uni qoidalari bor demoqchilar. Qachon raf o'qiysiz? Shuni qoidasi bor deyaptilar. Va nasbuha fi mawadi'a makhsusatin va ana shuning so'zlarning nasb bo'lishini tayin qilinadigan o'zining xos o'rinlari bor. Va kazalika jarruha va jazmu huddi shuningdek jar o'rnini ham jazm o'rnini ham tayinlab qo'yiladigan qoidamiz bor demoqchilar. Va lizalika qawaidu va usul. Ana shuning uchun qoida va usullar bor deyaptilar. Nahv ilmida. Iza arafa hal insonu ani endi inson mana shu qoidalarni usullarni bilsa salima minal xato'i. Xatodan salomat bo'ladi. Va waqafa kalamuhu lug'atal qur'oni va uning so'zi Qur'on lug'atiga muvofiq bo'ladi. Va iza kana taghayyurul fi'li munhasiran fi raf'i wal nasbi wal jazmi va taghayyurul ismi munhasiran fi raf'i wal nasbi wal jarri fa alayna an na'rifa fi ayyi tarkibin yakunu al fi'lu marfu'an aw mansuban aw majzuman wa fi ayyi tarkibin yakunu al ismu marfu'an aw mansuban aw majruran hatta nasila ila al ghayati al maqsudati. Xo'p. Oxirgacha o'qib qo'ydim. Va iza qachonki filning o'zgarishi rafga, nasbga, jazmga cheklanib qo'yilgan ekan, ismning o'zgarishi esa raf, nasb, jarga cheklanib qo'yilgan ekan, bizga endi bilishimiz kerak. Nimani? Qaysi tarkibda fe'l raf o'qiladi? Qaysi yoki nasb o'qiladi yoki majzum o'qilishini biz bilishimiz kerak. Ismda esa, qaysi tarkibda ism marfu' yoki mansub yoki majrur o'qiladi. Mana shuni biz bilishimiz kerak. Nega? Toki biz maqsad qilingan g'oyaga yetib olishimiz uchun. Tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Ya'ni bugungi darsimizdan, ya'ni nazarda tutayotgan narsalari bu ilmga kirguvchi odam har bitta o'rinni, qoidalarni, asllarini bilib olish kerak. Qoidani bilsagina bu qachonki raf, qachonki nasb, qachonki jar, qachonki majrur, majzum o'qiladi, jazm o'qiladi. Ana shu holatlarni bilib, uning kalomi sahih, to'g'ri bo'ladi deyaptilar. Qur'on tiliga, ya'ni Qur'on sharif lug'atiga, arab lug'atlariga, hadis, sahih kitoblarga va fusoholarning kalomiga zid bo'lmaydi o'shanda demoqchilar. Buni keyingi darslarda fe'lning raf, nasb, jazm o'rni, ismni raf, nasb, jazm, ya'ni jar o'rni fe'lda raf, nasb, jazm o'rni bo'ladi. Ismda esa raf, nasb, majrur o'rni bo'ladi, jar o'rni bo'ladi. Mana shularni sekin-sekin endi maydalab o'tib beradilar mualliflar. Tamridun mashqlar. Mal ahvalu allati yakunu biha at-taghayyur awakhiril kalimati al-mu'rabati. Aytayaptilarki, mal ahvalu nima holatlarki, ya'ni mana shu holatlar bilan mu'rab bo'lgan kalimalarning oxiri o'zgaradigan, o'zgarish bo'ladigan holatlar nima deyaptilar?
جواب: الأحوال التي يكون بها تغير أواخر الكلمة المعربة هي الضمة والفتحة والكسرة والسكون، ويسمى التغير بالضمة رفعا وفي الفتحة نصبا وبالكسرة جرا وبالسكون جزما. Mana bu yerda javobini berib qo'yganlar. Ya'ni murob kalimalarining oxiri o'zgarish bo'ladigan holatlar u zamma, fatha, kasra, sukun va buni o'zgarishni zamma bilan o'zgarishni raf deymiz, fatha bilan o'zgarishni nasb deymiz, kasra bilan o'zgarishni jar deymiz, sukun bilan o'zgarishni jazm deymiz deyaptilar. Ikkinchisi: mal ahvalu allati takunu minha fil fi'li va mal allati takunu minha fil ismi. Ani endi o'sha holatlardan fe'lda bo'ladigan va ani endi ismda bo'ladigan holatlar nima demoqchilar. Hop, ikkinchisi javob: al ahvalu allati takunu minha fil ismi hi ad-dammatu wal fathatu wal kasratu fala yujadu ismun majzuman wal ahwalu allati takunu minha fil fi'li hi ad-dammatu wal fathatu was sukun fala yujadu fi'lun majrurun. Hop, javobi aytayaptilarki, ani endi ismda holatlari bo'ladigan holat, ya'ni ismning holatlari zamma, fatha, kasra bo'ladi, lekin majzum ism topilmaydi, ya'ni ismda jazm holati bo'lmaydi. Va fe'lning holati bo'ladigan esa zamma, fatha, sukun bo'ladi. Ya'ni endi fe'lda deyaptilar, majrur fe'l bo'lmaydi deyaptilar. Va bi ibaratin ukhra fa innana naqul inna anwa' al-i'rab tanqasimu ila al-qismayn. Qismun mushtarakun bayna al-ismi wal fi'li huwa ar-raf'u wan-nasb. Qismun xosun. Ha, bu muhim emas bizga. Keyingisi: hal raf'ul mu'rabu aw nasbuhu aw jarruhu aw jazmuhu yakunu bi mujarrad al-ikhtiyari wa kayfama yasha'u al-mutakallimu. Etiyaptilar, ya'ni mu'rab ismning raf bo'lishi, nasb, jar va jazm bo'lishi u ixtiyorning o'zi bilan bo'ladimi yoki mutakallim xohlagancha bo'ladimi deyaptilar. Hop, javobi 3-sini: la, yo'q, unday bo'lmaydi. Bal inna li kulli naw'in min hadhihi at-taghayyurati ar-raf'i wan-nasbi wal-jarri wal-jazmi mawadi'a law waqa'a fi ghayriha yu'addu khata'an. Yuqoridagi matndagini berib qo'yibdilar. Yo'q, balki deyaptilar, o'zgarishning har bir turini o'z har biridan o'zini turi bor. Raf, nasb, jar va jazm bor. Buni o'zini o'rinlari bor. Qachonki bu o'zini o'rnidan boshqada tushib qolsa, u xato hisoblanadi. Yuqoridagini to'rtburchak matnda berib qo'ydik-ku, o'shani aytayaptilar. Keyingisi: mal lazi yatarattabu ala ar-raf'i fi mawdi'i an-nasbi aw an-nasbi fi mawdi'i ar-raf'i masalan. Hop. Aytayaptilarki, nasb o'rinlarida raf'ni kelib chiqishini, ya'ni kelib chiqadigan tartiblanadigan raf o'rnida, masalan, raf o'rnida nasb kelib chiqadigan narsa nima demoqchilar? Ya'ni aytmoqchilarki, nasb o'rnida raf o'rnida nasbni keltirib qo'ysa, mana shunday o'qib qo'ysa, masalan, nima bo'ladi deyaptilar. Javob beryaptilar: allazi yatarattabu ala zalika, ana shunday tartiblansa jumla deyaptilar. Huwa an yakuna zalika al-mutakallim mukhtiyan. Ana shu holatda ana shu gapiruvchi xatokor bo'ladi. Va yakuna kalamuhu mukhalifan li lug'ati al-arab. Ana shunda uni so'zi arab tiliga zid bo'ladi. Qaysiki allati hiya lug'atul Qur'an. Qaysiki bu arab tili Qur'on tili bo'lgan. Wal ahadis wal kutubi sahihati wa kalami fusahai. Va sahih, ya'ni hadislarga va sahih kitoblarga va fasohatli insonlarning kalomlariga zid bo'ladi demoqchilar. 5-chisi: hal tujadu qawaidu biha nahtarizu anil wuqu'i fil khata'i. Khata'i bo'ladi, jib bo'lib qopti. Bi haysu yakunu kalamuna muwafiqan li lug'ati al-Qur'ani ash-sharifi wa kalami al-fusahai. Ani endi aytayaptilarki, qoidalar topiladimi deyaptilar. Mana shu qoidalar bilan biz xatoga tushib qolishlikdan ehtiyot bo'ladigan, saqlanadigan qoidalar bormi deyaptilar. Shu darajadaki deyaptilar, kalomimiz Qur'on tiliga muvofiq bo'lsin, Qur'on sharifga va fusaholarning, ya'ni fasih insonlarning kalomiga muvofiq bo'lishi uchun deyaptilar, xatodan saqlanadigan biron bir qoida bormi deyaptilar. 5. Na'am, ha. Fa kullu kalimatin min al-kalimat al-mu'rabah yata'ayyanu raf'uha fi mawadi'a makhsusatin. Ha, deyaptilar. Mu'rab bo'lgan har bir so'zning, deyaptilar, raf, ya'ni xos o'rinlarda rafni o'qilish o'rnini tayin o'rni bor deyaptilar.
ونسبها في مواضع مخصوصات يقاردگن متن دکیگنه و اونه نسب ارنه خاص ارنه بار و کذالی که جرمه و جزمه خود دشونه دیگ جر ارنه و جزم ارنه هم ازن خاص ارنه بار ولی ذالی که قواعد و اصولین شنو ایچون ازن این مخصوص قایده و اصول دار بار از عرف هل انسان سالمی من الخطا و وافق کلمه لغت القرآن یقارده کلده بو اگر انسان منشو قایده اصول دار نبلسه خطا دن سقلنه ده و اونه کلام قرآن تلگه موافق بولد زد بولمید آخر گی سوال ما الذي ينبغي لنا أن نعرفه للوصول إلى الغاية المطلوبة؟ أنا إند ديابتلر بزجة ديابتلر أنا شو طلب قلنجن غاية كه غاية كه مقصد كه يتب علشمس وچون نمانة بلشمس كيرك ديابتلر يعني سيز أي تيابسز قايدة أصولر بار ديابسز أنا شو قايدة وأصولر نبز بلب علشمس وچون أنا شو مقصد كه إيرشب كلامهمس توغر بلش وچون علي شجاع إن علي شجاع عن ولعلي أولاد بررة دب تغر أخشمز أجن نمغلشمز كده دي سلام أنا جواب الذي ينبغي لنا أن نعرف للوصول إلى الغاية المطلوبة هو أن نعرف في أي تركيب يكون الفعل مرفوعا أو منصوبا أو مجزوما وفي أي تركيب يكون الاسم مرفوعا أو منصوبا ومجرورا أنا أنت قص قلب قايدة لنا بلشي لكي دي مغشلر يعني بز أجن أنا شو مقصد طلب قلنجان نرسك يتب علشمز uchun biladigan ya'ni bilishimiz lozim bo'ladigan shart bo'ladigan narsa deyaptilar. Har bir tarkibda fe'l qachon raf o'qiladi, qachon mansub, qachon majzum o'qiladi va ismda esa har bir tarkibda ism qachon raf, qachon nasb, qachon majrur bo'lish o'qish, majrur o'qiladigan o'rinlarni biz bilib olishimiz kerak. Xullas, qoidani va usullarni bilib olasiz deyaptilar. Shundan keyin siz xatodan saqlanasiz deyaptilar. Keyingi qoidalarda qachon fe'l nasib, qachon jazm, qachon raf o'qiladi, mana shularni aytib o'tadilar. Ism qachon raf o'qiladi, qachon nasb o'qiladi, qachon majrur jar o'qiladi, barchasini batafsil inshaalloh berib o'tadilar. Faqat sizlardan iltimos, duo qilib turinglar. Alloh taolo oxiriga yetkazsin, tanimni sog'-salomat qilib tursin. Bugungi darsim shundan iborat. Vallohu a'lamu bis-sawob.